Alo FM, en samimi radyo. Boshiga ro'mol o'ramay qo'ydi. Eridan ruxsat so'ramay qo'ydi. Uzun sochlar taramay qo'ydi. O'zgardimi o'zbek ayol? Tilida yo'qdir begim degan so'z. Labda bo'yoq bo'yoqda qosh ko'z. Gap toparlar, gapga so'zma so'z. O'zgardimi o'zbek ayol? Erin qo'yib uyu ro'zg'orga. O'zini urgan savdo bozorga. Berilishi pulga kibirga. O'zgardim o'zbek ayol. Er puliga qilmayin kanda. Chet ellarda yurar tijorat. Ba'zilar qilib xiyonat. O'zgardim o'zbek ayol. O'zbek qizi bo'lsa fohisha. Na uyat bor, na bor andisha. O'zbeklarga yarashmas isha. O'zgardim o'zbek ayol. Hatto Zaynab bunday emasdi. Otabekni otash demasdi. Yarim tunda uyga kelmasdi. O'zgardim o'zbek ayol. Ochiq sochiq kiyimlar kiygan. Na o'zini na tilni tiygan. Yoritur o'zgani sevgan. O'zgardim o'zbek ayol. Shoir sizi yoqsa yoqmasa. Kimlar gullar, kimlar tosh otsa. Xafa bo'lmang, gap og'ir botsa. O'zgardim o'zbek ayol. O'zbek ayol.